Farg'ona ilmiy tajriba stansiyamizda so'nggi yillarda ilmiy xodimlar tomonidan shaftolining ikkita navi, yangi navi yaratilgan. Bular ifora va hamda xosiyat navlari. Ikkisi ham tuksiz navlar hisoblanib, ifora naviga to'xtalib o'tsak, ifora navlarimiz yozgi nav, iyul oyining ikkinchi 10 kunligida pishib yetiladi. Mevasi qizil, eti oq va qand miqdori 14%gacha tashkil etib, umumiy sifati 4 ballga baholangan. Ushbu navimiz barg muchmaloq kasalligi bardoshli va serhosil hisoblanadi. O'rtacha hosildorlik 170 sentner o'z tuproqlarimizda, o'tloq tuproq, unumdor tuproqlarda esa 250 sentnerni tashkil etdi. Ushbu navimiz hozirgi kunda fermer va dehqon xo'jaliklari tomonidan yaxshi baholanib, bog'lari yildan yilga ko'payib boryapti. O'zbekiston Respublikasi qishloq xo'jaligi reyestriga kiritish maqsadida Intellektual mulk agentligiga topshirildi va patent ishlari davom ettirilyapti.